Ko'p, uni tashvishini qilma. Bu yog'ini akang qadag'aga qo'yib ber, men bor. Men bemorman, davosi yo'q dardi bor. O'xshagan qaytib tug'ilmaydi.